Aka bermagansiz bo'lgandir. 41-ga keldi. Azizlar, mana akamiz dangalni aytdi. Ko'pchilik joylarda ko'rlaring 2007-ga 5000 so'rayotganlar bor. 9-yilgan bu do'stlar 2011. Shunisi ham e'tiborga olinglar. I do'stlar ikkita arqa kerilov bilan keyin oldiman kapalayda kreskasi bor ekan xolos. Motordagi rasxodini qilib ham beraman deyapti. 5000 dollar kam bor ekan. 41-ga bermayapti azizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum azizlar, vatandoshlar. Andijon mashina bozoridan Damas so'ragan kelarimizga azizlar, Damas qog'ozlar. Mana Nexia'ni ham olib qo'ydik, sumkasini video davomida ko'rib o'tasiz. Undan tashqari 2011-yillar do'stlar. Andijonda ham, Namanganda ham, Farg'onada ham ko'rmagan arzon mashina bozorlaridi. Andijon mashina bozoridan sizlarga taqdim etdik. Albatta ko'rib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Like bosmasangiz ham mayli do'stlar. Do'stlaringizga podstavka qilib qo'yinglar asosiysi. Variantli imkoniyatlar bor 2,5 mingdan 3 mingdan do'stlar. Bir yilgacha xudo xolasa. Bo'lmasam videoligimizni boshladik. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim azizlar. Mana Namangan mashina bozorini videolarini ko'rilaring. Mana endi Andijon mashina bozoridan do'stlar. 2009-yil mana ushbu ko'rib turgan avtomobilimiz. Xudo xolasa bir qator ko'rib o'zlarining bahosini berasizlar. Balonlari ham do'stlar, xolatlari pashti yangidek, 13 yumsha balonda turibdi. Xo'p, aka eshiklar yengil sumka qilinmagan-a? Yo'q. Xo'p, qilinganmi yo? Do'stlar, Lacetti barlarimiz bor. Tevada barlar ham o'z o'rnida turibdi. Stoyka eshigini yon ashifga bo'lgan. Aka bu nechtalik ko'ribki? 5 talikmi? Yo'q, u 4 talikmi bu bo'lmasam? Xo'p, do'stlar, Pioneer magnitofon va torpeda qismlarining holatlarini ko'ringlar buni. Yurgani 260 000 km ko'rsatib turibdi. Polilarimiz holatlari pasti yangidek va mana oldi choklarining holatlarini ko'ringlar. Xo'p, 2009-yil. Azizlar, 4 talik korobka ekan. 65 talik temir metallarimiz bor. Aka yurgan kilometrlari o'zini halolimi? Ha, tozasi. Xo'p. Uzr aka, mana mashinani asamni ko'rib qo'yamizda. Kraskalari qanday aka buni? Mana mashinani. Qo'shni shetda, boshqa joyda yo'q. Tekshirib olaveramiz. Motor rasxodlari qanday buni? Yo'q. Motorda rasxodlar yo'q. Ishga borib kelgan xolos. Ishga borib kelgan xolos. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Yo'q. Narxi qancha so'rayapsiz? 5000. Yo'q aka. 5000 kam bordi siz aka. Aka bugun bermaganingiz bo'lgandir es tarafda. Qizig'iga. Sir bo'lmasa, ha. 45ga beraman. 45ga bermadingiz. Azizlar, akamiz endi 5,5 dedi, 5 dedi, 45,5ga bermayapti. Xo'p, bir telefon olib ko'rsa, balkim sizga berib yuborar, naqd pul bo'lsa do'stlar gaplashib yuraverasizlar. Variant imkoniyatlari ham bormi? Faqat naqd pulga. Xo'p, telefon nomeringiz. 94-lik. 434. 44, 42 raqamiga telefon qilib akalarimizdan do'stlar batafsil ma'lumot olasizlar. Aka minib ko'rib, tekshirib, natijasini ko'rsatamiz. Xo'p bo'ladi. Bizlar davom etamiz. Mana navbatdagi avtomobilimiz bitta qopiyasiga to'g'ri kelmay qoldi. 13 ga 13 balon bo'lganda zo'r bo'lardi. Lekin bu 12 ga 13 balon ekan, to'rtalasi ham. Xo'p, balonlarni yechib olmaysizmi axir? Xo'p, azizlar, balonlarimiz holatlari o'rta holatdan yuqori, yangidek. Yo'q-ku. Oladigan odamlar, o'ylaydiganlar ham bor ekan-a. Ko'ramiz. Bo'ldi gapiyo do'stlar, mana eshitdilaringiz o'zlaringiz vatandoshlar. Avtomobilimiz eshigini yoni, stoykalari, tomlari bilan polnusta, oho, afshifkalar bo'lib, sizlarga noyobidan ekanda, hammaniki bu yonga qarab tursa barlar. Bularki pastga qarab turar ekan do'stlar. Xo'p, rullari o'ziniki. Yurgani 352 000 km yurgan, bu kuchli magnitofon, torpeda qismlarining holatlari do'stlar. Polilarimiz ham yaxshi, lekin haligi pollar ochilib qolmagan vatandoshlar. Mana stoyka behazir arzon holatda ketadimi? Yo, bunaqasi Andijon mashina bozorida bo'lishi mumkinmi? Azizlar, 65 talik temir metallarimiz o'z o'rnida va avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi. Kraskasi qanday o'zi buni? Kraskasi bor, oldi tarafida bor. Old tomoni nima bo'lgan endi bu? Damas bilan kim bilan urushgan bu? Xo'p, orqasida dinalar bormi aka? Bor, bor. Qo'shib beriladi-a? Xo'p. Biz savdogarimiz, biz orqasida dinik emasmiz. Yo'q, nima balon tashiysizlarmi? Yo'q, ko'pa tush. Ko'pa tush. Ha, buni motor rasxodlari qanday bo'lmasan? Xudo xolasi motor rasxodlari yo'q. Azizlar, ana eshityapsizlar, ko'rpa toshiymiz deyapti. Motor rasxodlari yo'q, musta ovozlar. Musta ovozi ozgina bor, lekin bilinmaydi. Aka, biz endi olgandan keyin ras olgandan kira qilamiz-da buni. To'xtab qo'ysa eshitadimi, eshitmaydimi? Eshitadi, xudo xolasi. Eshitadi. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Narxini qancha dedingiz? Buni 5000 nota beraveramiz. Ha, 5000 nota beriladi. 2012-yil. Aka, bermaganingiz bo'lgandir. Endi yashirmasdan to'g'risini aytgan ekan. Yashirish kerak ham yo'q. 4400 pul qilishdi. 4400. Aka, xudo xolasa naqd bo'ladi emas, 4400 atrofida gaplashsak, bitta ko'rpa to'shagini ham qo'shib berasiz aka. Yo, variant ham qilib beraverasiz. Variantga ham beraveraman. Qancha pulli bo'lsin variantga? Bo'lsin.
Yok, 1-2-3 bin bolsa bulur ha. Azlar, bir telefon körüsler elbette. 2012 yılıken, kreskeler bağırlı ekigin. O balonlar, dokumentlerde mi ama yok? Yok. Hop, telefon nömeler işte. 97'li. 338. 13. 31 rakamı telefon sularım. Boldu, bu damız haftan bilimizi. Ben tafsil malumatı onları dostlar. Ha, boldu. Akamızı sazası örgünce kürpet düşerini satılık etse ümmedi mi dostlar? Bana görüyle halatlarını, murdalarını tayı tanıdığı mahal. Azlar, maşa altamondan. Kiraske bo'lgan ekan, shuning ustiga e'tibor berib qo'yasizlar albatta. Ekrandagi nomerdagi telefon qo'ylaring bo'ldi. Yo, Anjon moshina bozoridan dehqonlardan ko'rsatadiganlarga mana 2011 dehqon bob, i do'stlar dehqonlardan. Aka moshina o'ziga albatta. Shahardagi moshinasi. Shahardagi moshinasi. 410 ming kilometr yurgan. Bu balonimiz 13 ab va do'stlar holatlari pashti o'rtacha desak bo'laveradi. 2011 yil mana salonlarni holatlarini ko'rdilar. Mana do'stlar paroylarimiz ve bana bak, stokelerini, kolatlarını görüyorlar. Malibu Richard dostlar, Lasetti bar koyulgen. Pioneer, magnetofon koyulgen dostlar bana. Bir aksımdan. Ha, oppalım mıydı işte mi hake? Dostlar, polikobriler yani muzorunda, sinelerde yani yengi robosu yani çikollar var dostlar. Bana, orta çakılarını görüyorlar bana. Atletikelerimiz, stokeleri, eşiginyonlar, aşifke bugün. 65 tane temir metaller yani var. O, avtomobilimiz bana ortadan görünüşü. Elbette, orqasi ochilsa do'stlar, sizlarga taqdim etishga harakat qilaman. Akamiz kalonkasi ham bordi. Kalonkasini ko'rmayapman qattiq. Mana. O, stofimiz bu tomoni mana do'stlar original. A, uyda ekanmi? Ha, bo'ldi gap yo'q. Uyda bo'lsa yo'q ekanda hisob, ha? Azizlar, yana bir bor ko'rsatib qo'yay sizlarga tomlari bilan. 2011 do'stlar, super variantda mana oyoq qo'yib chiqadigani, orqada o'ynar deydiganlari bor. Egalaridan mashinada teng bo'lay. Aka kraskasi qanday buni? Ekovi arqa kirillovda bor do'stlar, kapotda yo'q deyapti. Ha-ha. U kapalaydi-chi? U kapalaydi ham bor aka. Lekin alishmagan ekan, o'ziniki ekan do'stlar, o'ziga ishlov berilgan ekan. Xo'p. Motorda rasodlari-chi? Motorda rasod bor, qildirib beraman. Ha, qildirib ham beraverasiz o'zingiz. Musht ovozlari. Musht ovozi bor. Ovoz bor. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 5000 kami bor deyapti. 5000 dollar kam bor deyapti. Azizlar, azizlar mana kelishamiz deyapti akamiz. Dokumentdan muammosi yo'q, gerani ketaveradi xudo xolisa. Aka bermagansiz bo'lgandir. 41-ga keldi. Azizlar, mana akamiz danganini aytdi. Ko'pchilik joylarda ko'rlaring 2007 ga 5000 so'rayotganlar bor. 9-inchi yilga bu do'stlar 2011. Shuni ham e'tiborga olinglar. I do'stlar, ikkita arqa kirillovi bilan keyin oldimano kapalaydi, kraskasi bor ekan xolos. Motordagi rasodini qilib ham beraman deyapti. 5000 dollar kam bor ekan. 41-ga bermayapti azizlar. Bir telefon ko'ring, agar motorni o'zingiz qilib olaman desangiz, ammo holatlari yaxshi ekan. Telefon nomeringiz? 99-li 088 99-65 raqamiga telefon qilsangiz, ushbu Damas avtomobilingiz batafsil ma'lumotni olasiz. Damaslar 5-chi fayistasi ham bo'ladimi? Azizlar, buni ko'ringlar, antikvarlardan mana 2020 do'stlar, 20 nechmi yurgan? 23000 yurgan. 23000 yurgan, lekin do'stlar, Damasni 5-chi fayistasi eng oxiri Captiva da ham yo'qmi deymanda. Xo'p, kraskasi qanaqa o'zi buni? Zavodda bo'lgan kraska. Yo'qmi? Qilinmagan joyini sanab olish kerakmi? Xo'p do'stlar, dinalarni barchasida do'stlar chexollar bor. Eshigini yon stokalar arshivga bo'lgan. Polik, kobrilarimiz do'stlar, balonlari ham mana 12 shirok yumshoq balonda holatlari ham pastda yangidek turibdi, xudo xolisa. Xo'p, mashinani olgandan keyin balonga rasod qilmasak bo'laveradi. Zavodskoy magnetofon, torpeda qismlarining holatlari do'stlar. Aytilganidek 23969 km yuribdi. Gazi bormi? Ha, gazi bor ekan lekin. Do'stlar, stoflarimiz alishtirib qo'ymayapti, xudo xolisa. Akamiz nima qilib yormaydi lekin. Mana do'stlar, holatlarini ko'ringlar buni. Avtomobilimizmi yana bir bora mana ortadan ko'rinishi. Aka, mashinangiz siz xaridor bo'layotgandingizmi? Qancha berdingiz? 71 berdi. 71 berdingizmi? Bermayaptimi? Bermayapti. Hozir bizga nechchi deydi ekan bilamizda. Xo'p, aka kraskasi tozami axir? Kraskasi toza. Dokumentlar qanday bo'ladi o'tkazish generalni? Bitta xolasi o'tkazib beramiz. Xolasi generalni qilib beramiz. Ijara shartnomadan boshqa hamma dokumentni qilib beraman. Imkoniyatlar bor, bo'laveradi. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz aka? Narxini ana shu magazin bahosini berishaveradi, salondagi bahosini. O'lib ketsin o'ladigan joyga. Aya, unadi. Men aka chiroyli qilib beraman, dehqon ov masaqim minsin. Bo'ldi, ana shunaqa odamlarga beraman. Qanchaga berasiz? Shu, bermagansiz qancha bo'ldi? Sir bo'lmasa. 71,5 ga beraman. Aka, yarimmi ham bormi? Ya, bor-da yarim. Azizlar, 71,5 ga bermadim deyapti. 2020 yil 23000 km yurgan. Sizga kelsa 24000 bo'ladi, xudo xolasa. Dokumentdan muammosi yo'q ekan.
Xo'p. Kilometrni ko'rib qo'yingiz. Do'stlar, bir telefon qilasizlar, balkim bermaganiga berib yuborasizga, bir naqd pul edim bo'lsa, savdolashib ko'rib yuborasizlar. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 97lik. 338 13 31 raqamiga telefon qilasizlar, akamizdan batafsil ma'lumot olasizlar, do'stlar. Variant imkoniyati bormi? Yo'q, buni naqd. Faqat naqdga sotiladi. Xo'p, bo'ladi. Benzindan o'ylan. Yo, benzin yuradimi o'zi? Siz ikinci ay nimasi chatag'anda ishtahasi. Ha, bo'ldi gap. Ey, akanchi 5-chi biz buni. Gap yo'q aka. Azizlar mana, ko'rasizlarmi? Ilojini borcha har turdan ko'rsataveramiz. 2011-yil ikki kraskalarni ham toza deb o'tilyapti. Aka tekshirib olaveramiz. Dokumentlari qanday bo'ladi? Bitta o'ram generalni bilan. Azizlar, to'rtta balonlari mana, 13 yumshoq balonda holatlari ham yaxshi holatda. Xo'p. Mashina polnisi shunga ham qilingan. Salonlarni ko'ringlar endi do'stlar. Poli yo'q, ko'bri yo'q. Mana oldilarning holatlarini ko'ringlar buni. Stokasini ko'rsalaring ham bo'laveradi do'stlar. Yurganiga qiziqyapman buni. 194 000 km yurgan. Pioner magnitofon, torpeda qismlarining holatlari do'stlar. Signasi lekin chexolsiz, zavodskiy holatda turibdi. Aka, mashina o'zingizdanmi? Mana do'stlar, germetiklarning holatlarini ko'ringlar. 2011 lekin 65-lik temir metallari do'stlar. Istoflari ham mana 11 bo'lganiga yarasha original holatda turibdi do'stlar. Mana pol qismlari va avtomobilimiz bu yo'q. 2011 deyam do'stlar, super variantdan desa bo'lar. Sababi oyoq qo'yib chiqadigan bilan orqada o'ynar tegan bor. Xo'p, motor rasvodlari endi? Yo'q. Yo'q. Mustovozlar ham? Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 57 kam. 5700 dollar ozgina kam bor. Aka, faqat naqd pulga sotiladi. Pulni yig'olmaysa. Ajdaniyasi bor. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 90-lik 686 56 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. 2011 do'stlar, 200 000 km yurmagan, kraskalari toza, dokumentdan muammosi yo'q ekan. Xudo xolasa, kelishib bo'lsak, ozgina ajdaniyasi ham bor ekan do'stlar. Sizlar davom etamiz mana, navbatdagi avtomobilimizni ko'ringlar. Xo'p, 2015-yil ekan vatandoshlar. U maloshni svetda turibdi avtomobilimiz. Bir qator ko'rib albatta o'zlarining bahosini beraverasizlar buni. Balonlarimiz 12 shirok yumshoq balonda, holatlari o'rtacha desak bo'laveradi do'stlar. Zavodskiy kalpaklari bilan mana. Lekin shuncha qilinmagan. Salonlarni ko'ringlar buni mana. Xo'p, zavodskiy urulda do'stlar 175 000 km yuribdi. Signallarda barchasida chexollar bor i stokalari ham do'stlar ashufga bo'lgan. Zavodskiy magnitofon, torpeda qismlarining holatlari mana. Polilari ham pastda yangide turibdi, hali pollari teshilmagan do'stlar. Mana oldi shoklarni ko'rib bo'lsalaring ham bo'laverar. Omadlida aka. Xo'p. Aka, uzrayman. Mashina chiqaramiz. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Hozir 65-lik do'stlar, temir metallarimiz bor, stoflariga keladigan bo'lsak, holatlari yaxshi holatda. Endi nima desam bo'ladi? Birkan dunyo degandek, mana yon chokilarining holatlari do'stlar va mana pollarini ko'rsalaring ham bo'laveradi. Pollari ham yengil shumka ham qilib qo'yilibdi do'stlar. Salonni mana ortidan ko'rinishi. Xo'p. Bozorlar soat 1 bo'lsa ham hali ham sovigan yo'q buni. Kraskasi qanday ekan 15 ta? Arqa kapotda petnosi bor. Ano do'stlar, ashni aytmasa o'zimiz bilmaymiz, to'g'risi. Motor rasvodlarichi buni? Yo'q. Motor rasvodlari yo'q. Mustovozlar ham, dokumentlar qanday bo'ladi? Shunday ekan. Shetda bitaveradi. O'tadi, pul beradi, narsa qo'l qo'yadi, ketadi. Notariusda pul sanaveradi, bexavotir. Narxini qancha so'rayapsizlar buni? 62 kam. 6700 dollar kami bor. Xo'p aka, yurganlarni oldi aka, 175 000 km yuribdi. Xo'p, orqada kapotda ozgina petnosi bor deyapsiz. Moz korobkalari tinch ekan. 6200 dollar kami bor. Kulucha ham tegmagan. Xo'p, aka, bermaganingiz bo'lgandir. Sir bo'lmasa. Azizlar, akamiz uje 57 ga bermayapti. Bir telefon qilib ko'rasiz, balkim sizga berib yuborar, xudo xolasa. Dokumentdan muammosi yo'q. 2015-yil do'stlar. Aka, variantga berilmaydi-da? Xo'p, telefon nomerlaringiz. 432 94-lik 432 Xo'p 27-22 raqamiga telefon qilib do'stlar, akamizdan o'zlaringiz batafsil ma'lumot olasizlar, holatlari yaxshi holatda, balonlari ham yaxshi ekan do'stlar. Xo'p, bir telefon qilib ko'rasizlar, albatta ekrandagi nomerlarga mana do'stlar. Sizlar o'zi 2016-yillarga ko'rsata olamanmi-ekan deb o'ylanib turgandim. Va salonga kirishdan do'stlar, eshigini yoni stoka tomlari polni ashifga bo'lgan 2016-yil. Yurgani 90 000 mi buni? 90 000 km do'stlar, ezilmaganidan mana. Zavodskiy magnitofon, torpeda qismlari do'stlar, polilarimizni ko'ringlar buni mana. Oldi shoklari bilan albatta stokasini ham ko'rsalaring bo'laveradi do'stlar. Kraskalari ham toza, tekshirib olaveramiz. Mana azizlar, kapalaklarimiz ham
qana holatda turibdi. Va avtomobilimiz mana oldidan ko'rinishdi do'stlar. Xo'p, bu 90 000 km yuribdi. Buni most ovozlari ham chiqmagan bo'lsa kerak-a? Ana azizlar. Hamma yo'q, o'ziniki. Balonlari do'stlar, unaki shiroq yumshoq bo'lganda, holatlari o'rtoq holatda turibdi. Xo'p, 65 tali temir metallarimiz do'stlar. Estoflarimiz originalida. Endi pollarini ko'ringlar buni, mana holatlarini do'stlar. 2016 yil 90 000 km yurgan salonni mana ortidan ko'rinish umumiy holatda. Tomlariga do'stlar patolyok qo'yib, germetik qilib qo'yilgan. Endi germantin. Endi buni motorda rasvoti yo'q ekan, xudo xolisa. Most ovozini yo'q deyapsiz. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz o'zi? Buni 6000 dan beramiz. 63 ga beramiz. Azizlar, ko'ryapsizlarmi? 63 ga beramiz deyapti. Balkim sizga tushib ham berar. 2016 yil 90 000 km boshqa yurtda STD'imiz do'stlar 7000 dollar baho aytiladi. To'g'risi, endi shunisini ham e'tibor peshatira olamizmi? Natavusda pulsan olamiz-da bexijolatda. Ana azizlar, shunday kelasiz, dagovorni 100 dollar bilan bekitasiz-da, borasiz tekshirtirasiz, shtir sanani uradi. Xo'p. Telefon nomeringiz? 90lik 254 7633. 7633 faqat naqd pulga ham yo variant imkoniyati bormi? Ham kelishadi. Variant ham kelishsa bo'laveradi. Xo'p, bir telefon qilib do'stlar so'rab ko'raverasizlar ekan, variant ham imkoniyatlari bor. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimizni ko'ringlarchi mana. 2016 yil deyapti akamiz, xudo xolisa. Anjon mashina bozoridan do'stlar, haligi uji hamma narxlarni bildirib, qanchagacha qilganlarigacha hozir so'rab albatta sizlarga taqdim etaman. Balonlarimiz do'stlar 13 yumshoq balonda, holatlari o'rta holat desak bo'laveradi. Damkratlarimiz bor. Endi salonlarni ham bir ko'rsalaring bo'laveradi albatta. Eshigini yonida do'stlar, istoykalarida ham polni ashifka bor. Magnitofonlar qo'yilgan, holatlari pasti yangidek. Tarpida qismlarini ko'ringlar buni. Yurgani do'stlar 247 000 km yurgan 2016 yil Polik Kobrilarimiz va avtomobilimiz mana oldi holatlarini ko'rsalaring bo'laverasiz tukasi bilan azizlar. Asosan mashinalarga e'tibor beraverasizlar, chaklari ko'chmaganiga. Stinalarda chixonlar bor, barchasida albatta turibdi. Endi 65 tali gaz balonlar do'stlar o'z o'rnida. Hozir damazlarda gaz bo'lmasa bunday tasavvur qilish qiyin bo'lib qolgan. Mana pollarni ko'ringlar buni. Mana pol qismlarining holatlari azizlar. Stoflarimiz alishmagan originalida va mana pol salonining ortidan ko'rinishi. Aka, kraskasi qanday mashinani? Toza, tekshirib olaveramiz. Xo'p. Qayer? Mana buni yetdami? Azizlar, mana shu yerda ozgina rektopka bor deyapti. Endi rektopka degani ham bu shilingan, o'shani evaziga aytilyapti bu. Hali kraska bo'lmagan, xudo xolasa. Narxi qancha ekan buni? 6400 chekamiz. 6400 dollar ozgina kami bor. A variant imkoniyatlari ham bormi yo faqat naqd pulganmi? Ha, maki. Faqat naqd bo'lsa naqd pulga. Iloji bo'lsa naqd pulga. Xo'p. Aja kelisha olmay qolganimizga 1-2 oyga ajdaniyasi bor, xudo xolasa. Xo'p, telefon nomeringiz? 99 lik. 365. 9733. Raqamiga telefon qilib akamizdan o'zlaring batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. 2016 yil, pashti toza ekan, rektopkasi bor ekan, 247 000 km yurgan, sotiladi srochno do'stlar. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimizni ko'ringlarchi mana. 2018-19 do'stlar. Endi bunisini sababini so'raydigan bo'lsalaring, 2018 yilda oxirida chiqqan, 2019 boshi bo'lganligi uchun kuzib Damask holatda xuddi shunday bo'lgan do'stlar. Salonlarni ko'ringlar buni mana. Salon holatlari do'stlar, svinalardagi do'stlar chixonlari ko'jallash materiallardan bo'lgan, barlarimiz bor, zavodskoy magnitofon, tarpida qismlarining holatlari buni. Yurgani keladigan bo'lsak, 56 000 km yurgan polilarimiz holatlari ham pasti yangidek, hali taylari teshilmagan do'stlar. Mana holatlarni ko'ringlar. Balonlarimiz lekin 12 balonda. Aka, mashinaga xaridor bo'lmadingizmi siz? Men yangi ekanda bo'lmadi, aka. O'g'a. Eski mashinani olamiz, 19. 18 19 ekanda mana. Chiroyli. Azizlar mana. 65 tali temir metallarimiz bor. Aka, endi dehqonchilikda endi bunaqa xudo xolasa dehqonlar ko'ryapti aka. Qancha beraveramiz shu holatiga? Bu mashinagami? 6000 dan 6500 dollar. 6500 dollar, ha? Bo'ldi, gap yo'q. Azizlar mana eshitdilaring akamizni. Akamiz ham o'zi xudo xolasa professional do'stlar. Hop, 2018 ga 19. Aka, kraskalari qanday mashinani? Kraskalar toza ekan mana vatandoshlar. Dokumentlar shu yerda bitaveradi. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz aka? 7 deyapsiz. 7000 dollar kami bor. Xo'p. 56 000 km yurgan kraskasi ham toza. Aka, buni variant barter imkoniyatlari bormi yo faqat naqd pulganmi? Bankka beramiz. Ha, bankka imkoniyat bor. 3000, 3500 bo'lsa ketaveradimi? Ketaveradi. Aka, sir bo'lmasa bermaganingiz bo'ldimi? 76.
Azizlar 66 bo'pti, akamiz bermadim deyapti. Bir telefon olib ko'ring, balkim sizga bermaganiga berib yuborar. 2018-19 yilligi 6000 yurgan toza bank imkoniyatlari bor. Telefon nomerlaringiz? 99-lik 989 44 81 raqamli telefon qilsangiz, ushbu Damas avtomobilimiz do'stlar, batafsil ma'lumotni olasiz mana. Xo'p, azizlar, mana ko'ringlar, o'tgan safar qo'yuvdingu, nima ha deb qo'yaverasan, demanglar do'stlar. Sizlarga xudo xolisa yangi yil shans yaratilgan. 2021 do'stlar kuzub. Ha, 20 kuzub do'stlar. 20 necha ming yurgan? 23 ming kilometr yurgan. Vatandoshlar, xudo xolisa balonlari ham mana 13 yumshoq balonda holatlari ham pastda yangi deb turibdi. Xudo xolisa balondan umuman bexavotir do'stlar. Damkratlar bor. Endi azizlar buni narxiga qiziqasizlar hozir. Bilasizlar o'zlaring. Sizlarda barchasida do'stlar chiroyli qilib qimmat chiqorlardan kiydirilgan Lacetti bar, Malibu'li chay do'stlar. Zavodskoy magnitofon yurgani aytilganda 23 ming kilometr yurgan, tomlarigacha do'stlar ashufka qilib bo'lgan. Polilarimiz holatlari mana va oldichokini ko'rsalaringan bo'laveradi. Azizlar buni 2020 kuzupini bosib qo'yibdi, xudo xolisa. Dokumentlar bexijolatmi? Dokumentlar bexijolat. 65 tali temir gazlari ham bor do'stlar. Stoflar alishmagan, original holatda. Mana fonlarini ko'ringlar buni. Dokumentdan muammo bo'lmaydi, gerlarni ketaveradi, xudo xolasa. Kuzib bosilgan deb qo'ying. Ha, azizlar, kuzib bosilganini yana bir bor aytib o'tay, bu uchinchisi aytishimi. Kuzib bosilgan ekan Damas avtomobilimizga. O'zi motorlarini yili necha o'zinikimi? O'zi ham 20, ha? 2020 kuzib bosilgan. Azizlar, 2020, 20 kuzib bosilgan ekan. Endi buni narxiga qiziqinglar do'stlar. Narxini qancha so'radingiz? 68. Bo'lishi 68. Azizlar, naqd pul bo'ladigan bo'lsa, bir dangal telefon olib ko'rsangiz, balki sizga yengil tushib beradi o'zi bilmagan holatda. Lekin bo'lishini 6800 dollar kami bor. Yo'q, bo'lishi deyapti. Garant imkoniyatlari bormi, yo'qmi? Kelishamiz. Kelishingan holatda. Batareya ham bo'laveradi. Batareya bo'ladi. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 90. 90-lik 254 7633. 7633 raqamli telefon qilsalaring, ushbu Damas avtomobilimizni albatta do'stlar, ma'lumotini olasizlar mana. Bo'lni ko'ringlar mana. Anjon mashina bozorida Damazda qatorda Nexia nima qilyapti degan savol tug'iladi sizlarga. Endi buni ko'ringlar do'stlar, bekardan bekar daha kirmagan. Siroshni sotiladi xudo xolatsa. 2015-yil aka bu. Azizlar, mana bu Bakovoyda Powerotnilar Nexialarda 2014dan chiqishni boshlagan. Yo noto'g'rimi aka gapim? Xo'p, shuncha qilinmagan mokri svetda do'stlar, holatlarini ko'ringlar. Aka rul gidralik ya bunda. Azizlar, rul gidralik ya, lekin oynalarimiz separator desam bo'laveradi. Polilarimiz holatlari, sidinada chiqorlarni ko'ringlar barchasida. 220 ming kilometr yurgan. Xo'p, zavodskoy magnitofonda turibdi azizlar, lekin pultlari yo'q ekan. Endi pult endi just nimayam, asu. Holatlarini ko'ringlar, asosiysi, aka balonlarimiz yangi ekan, ha? Yangi bo'lgan odam masaqani 14 azizlar 14 diska balonda mana Nexia bir kampaylari bilan turibdi. Balonlarimiz holatlari yangi holatda. Buni oldidan modellarini ko'ringlarchi, mana tuman ifadalari bilan. Aka dokumentlar qanday bo'ladi buni? Dokumentlar xohlagan dokument imkoniyatlari bor do'stlar. I azizlar Sonus gibrididan bu. Sonus tilayam bilar, Sonus Donus emas. Lekin bu gibrididan. Rul gidralika do'stlar, gazlargacha o'rnatib qo'yilibdi. Mana holatlarini ko'rib albatta o'zlaringiz bahosini beraverasizlar. Xo'p, antifriz idishlarini ham yangi qo'yilgan. Endi buni aka o'zi bular 100 ga nechta edi? 7 ta, 6 ta. Ha, benzinda shunaqa edi. Benzinda? Xo'p, lekin hozir gazi bor. Ha, 90 talimi, 100 talimi? 100 talik temir gaz. Yo'q. Shunaqa ekan o'sha sonni. Tikogadan berib qo'yamiz. Ozginadan beramiz. Ozginadan beramiz. Xo'p. Aka kraskasi qanday o'zi buni? Kraskasi bor. Qayerda sir bo'lmasa? Sir bo'lmasa ikkala orqa kirlov bilan. Aha. Bitta oldi kirlovda bu. Lekin anishmagan o'zlariniki. Ha, o'zlari. Bo'l, tekshirib olaveramiz. Ha, tekshirib olaveramiz. Narxi qancha aka buni? Narxini endi berishaveradi qimmatida endi. Aka unadi nima? 500 ozgina ekan bu. 5700 dollar ozgina ekan bu. Aka variant imkoniyatlari ham bormi? Yo faqat 4000 bo'lsa kerak. Aka o'zi uchinchi qolmayapti-yu, 3.5 ding. 3000 ga hammi? Ana azizlar, mana qaylar, aka dobri, dangal 3000 ga ham do'stlar variant imkoniyatlari bor ekan, xudo xolasa 2015-yil 3 ta detallik kraskasi bor, lekin alishmagan do'stlar. Bir tekshirib olaverasiz, dokumentdan muammo yo'q. Yo'q. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 97-lik 338 1331 raqamli telefon qilib ushbu Nexia avtomobilimiz do'stlar batafsil ma'lumotni olasizlar. Yana bittasi bor ekan. Azizlar, agar tushalmay qolsalaring, o'sha joyiga 90-lik 782 7090 raqamiga orqa tomondan yaxshi ko'rilmadi deb turganlar bo'ladigan bo'lsa, azizlar, mana ortidan yana bir bora ko'rinishi. Zapaska balonlari ham bor? Bor, ochib ko'rsataylik. Yo'q, bo'ldi, gap yo'q, aka ishandik. Azizlar, 2020mi? Azizlar, 2020-yil. Xo'p, va mana Kamaz avtomobilimiz Siroshni sotiladi. Xo'p.
70 bin kilometre yürüyen, belki bir tam mama bu muydu? Yok. Hop, narkını kaç soru yapsız? 55 bin. 55 bin dolar kemi bu? Hop, bunu barter yolları, variant yolları bu mu? Eğer 70-80 faiz pulu bulsa, geliştirir o yılları. Aa, azizler, ucu 70 faiz pullarıyım bulsa, hem geliştirişli mümkünatları borakken. Lekin 2020 iken dostlar, uşu bu bana 99'lik, 619-49-56 rakamı telefon kılıp, uşu bu kemaz avtomobilimizi batafsil malumatını olasın. Ancandı maşın nasıl bu? Elbette. Hop, bu lada.